Hop 50 ta mansub balki 100 ta yetar? Yo'q. 200 ta. Unday bo'ladigan bo'lsa, Ramazon oyidagi yaxshilik aksiyasiga start beramiz. Bismillah, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram aziz kuzatuvchilar, kirib kelayotgan muborak Ramazon oyi barchalarimizga muborak bo'lsin. Bu muborak oyda Farg'ona viloyatidan naqd 200 ta xonadonga oziq-ovqat mahsulotlarini tarqatishlikni reja qildik. Bu xayrli ishlarga siz ko'ngilli sahiylarimizni ham sherik qilmoqchimiz. Bir o'ylab ko'raylik. Siz u biz issiqqina uylarimizda turli xil nozik ne'matlar bilan muborak Ramazon oyini kutib olsak-u, bu yoqda ko'yni yarim, qalbi o'ksuk, mehrga muhtoj onalar va bolajonlar, aslida ular muhtoj emas. Biz ularning duolariga muhtojmiz. Guvoh bo'lyapsizki, do'konlarda aksiya e'lon qilinsa, qatorlab navbatlarga turibmiz. Keling, siz ham biz shu yaxshilik ustida bir yaxshi ishlarga navbatda turib shoshilib. Sababi bu oyga oz fursat qoldi. Bo'libamki, bu xarajatlarimizni tarqatishlikka bor yo'g'i 3 kun muddat qoldi. Bu 3 kun ichida yetarlicha mablag'ni yig'ib, oziq-ovqat mahsulotlarini qadoqlab o'z egalariga tarqatishlikka ulgurishimiz kerak. Azizlar, vaqtimiz juda qisqa. 7 mart kuni qadoqlash ishlari va 8-9 mart kunlari shu xarajatlarimizni o'z egalariga tarqatishlik bo'ladi. Bizi musofirdan va o'zimizdagi kuzatayotgan tadbirkorlarimiz karta raqamlarimiz ishlayapti. Telefon raqamlarimiz javob beramiz inshaalloh. Keling, bu xayrli ishga shunday ulug' muborak Ramazon oyida shoshilib hammamiz birgalikda bu onajonlarni, bu bolajonlarimizni duolarini olib, bir xursandchiliklariga sabab bo'lib qolsak. Albatta. Bu videoyimizni imkon darajasida do'stlarimizga ulash orqali ham siz bu yaxshilik aksiyamizda ishtirok etishingiz mumkin bo'ladi. Bizni kuzatayotgan qadrli kuzatuvchilar, kommentariyalarda va podlista qilib va a'zo bo'lib yaqinlarga jo'natib qo'yib, shunda qilib ham ehson qilsak bo'ladi-da. Alloh rozi bo'lsin, mana sizlarni avvalo Allohning izni ila va siz sahiylar sabablingizda Afruzaxon qizalog'imizni ham hozirda Hindiston davlatiga jo'natdik, yetib olishdi, alhamdulillah. Keling, yana bir hozir 200 ta oilani xursandchiligiga va ularda bir muborak Ramazon oyida mazza qilib roza tutib ibodat qilishliklariga siz va biz agar hissa qo'shib sababchi bo'lib qolsak, albatta bularning duolari inshaalloh to'g'ridan to'g'ri yetib boradi. Alloh rozi bo'lsin, har bir mushtaqangiz bizning murojaatlarimizga befarq bo'lmayasizlar. Bu murojaatimizga ham befarq bo'lmaysizlar degan umiddamiz. Yana bir eslatib o'tamiz. 7 mart qadoqlash, 8 va 9 mart kunlari bu xarajatlarni o'z egalariga yetkazish bo'ladi. Shunday ekan, shoshilaylik, bu yaxshilik aksiyamizda siz ham qatnashing. Ustozimizning bir gaplari bor. Dunyosi bo'lib, moli bo'lib turib infoq qila olmayaptimi? Bu inson qiynalsin dedilar. Yoki bir korga yaraydi, xizmat qila oladi, xizmat qilmayapti. Bu ham qiynalsin dedilar. Alloh taoloning qarang, shunaqa bir maloyikalari bo'lar ekanki, ko'p bora aytganmiz, yana yangi kuzatuvchilarimizga bir qator eslatma qilib qo'yamiz. Har kuni inson ertalab turib infoq qilaman, ihson qilaman desa, Alloh taoloning maloyikalari, ya Robbi, ko'rib turibsan, bilib turibsan, bu bandanga rahmatingni, marhamatingni yog'dirib yuborgin deb turishar ekan. Alloh taoloning yana bir maloyikalari, agar biz infoq qilmasak, o'zim topdim, qiynalib topdim deb infoq qilmaydigan bo'lsak, Allohning yana bir maloyikalari aytar ekanki, ya Robbi, ko'rib turibsan, bilib turibsan, bu bandanga ofat balolaringni yuborgin deb turishar ekan. Bizga Alloh taoloning rahmati, marhamat kerakmi yoki balo ofatimi? Albatta Alloh taoloning rahmatidan, marhamatidan umidvormiz. Shunday ekan, shunday ekan azizlar, qarang, bu bolajonlar yana aytamiz, siz u bizga muhtoj emas. Biz ularning duolariga muhtojmiz. Biz kirganimizda Muhammad Rizo shuna narsalarga guvoh bo'lamizki, borginimizcha bizni intizorlik bilan kutadilar. U oilalar, bolajonlar va yetib kirganimizda xonadonlarga haligi olib kirilgan taomlarni va shirinliklarni shunaqa bir xursandchilik bilan yeganlaridan bizni unutib qo'yadilar. Hatto biz chiqib ketishimizni ham kutmaydilarda. Shundan xursandchilikdan-da shunday kelinglar. Azamjonaga qarang, bu xayrli ishda kimdir moli bilan, yana kimdir xizmati bilan bu aksiyaga, ya'ni yaxshilik yo'lida xizmat qilishi mumkin ekan. Ya'ni 7 kuni qadoqlashga ham mana pastda nomerlar qoldiramiz. Bir nima deydi, do'stim bilan xizmat qilaman deydiganlar bo'lsa, bemalol kelib xizmat qilishlari mumkin. Yoki bo'lmasa mana
avtomobillar kerak bo'ladi hali 8-9 kunlari o'z egalariga har xil joylarga borib tarqatishlikda ham bu xarajatlarimizni olib borishimiz kerak bo'ladi. Shunday ekan pastda Azamjon akamning o'zlarini ham va jamoadoshlarining nomerlarini yozib qoldiramiz. Xayrli ishda saxiy boylarimizni takliflarini ham kutib qolamiz. İnşallah. Kelinglar, biz kutamiz sizlarni. Ehsonning oz ko'pi bo'lmaydi. Oz ehson qilishlikdan uyalmaylik. Balki ehson qilmaslikdan uyalishimiz kerak bo'ladi. İmkanımız kadar, 5000 mi, 10000 mi, nima qo'limizdan kelyapti. İmkanımız boricha bu xayrli aksiyamizga siz ham sherik bo'lib qoling. Albatta har bittasi inshaalloh yozilib turadi. Oxiratimizga zaxira bo'ladi. Ehson qilayotganlar, xizmat qilayotganlar, Alloh taolo barchalarimizdan rozi bo'lsin. Ehsonlaringizni qabul qilsin. Dunyolaringizga foydali, oxiratlaringizga Alloh taolo yaxshiliklar hujjatini bitsin. Alloh taolo barchalarimizdan rozi bo'lsin. Kutib qolamiz. Aman bo'linglar. Rahmat hammalaringizga.